Xo'p, ko'ramiz endi Novraya kirib, Novaga qarshi go'zal va ajoyib o'yin ko'ramiz. Ikkala komandani ham o'yinchilari o'ta baxtli, chunki juda ham kuchli o'yinchilar. Why so serious? Stalker ham qo'shilyaptilar. Why so serious? Gaplariga. Da. F1 yaxshi edi. Kadis amali juda ham zo'r, juda ham ajoyib o'yinchilar. Adekvatnisdan to'g'risi maromida adekvatni o'yinchilar to'g'risi men hurmat qilaman F1ni. Men nima bo'lganda ham, men qanaqa o'ynashganda ham birinchi o'rinda to'g'risi o'zaro hurmat turadi. Bu boshqa komandalar ham bu narsani yaxshi tushunib olishsa juda ham zo'r ish bo'lardi. Lekin bu narsani hamma komanda ham bilmaydi. To'g'risi voy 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 yaxshi yaxshi Go'cha ha bir-birligisiga ajoyib o'rin berishdi Go'cha bilan Aza Siliboy yuturadi da omad bo'lsa Siliboy yuturadi shunaqa hop adakalarni o'zaro jangi hali paytlar bo'lmaydi hali ultalar ochilmagan Pasta, Go'cha ham shu yerda, Azik ham shu yerda. Hozir Baxi ham kelyapti, Gabi Apex'i shov olishdi yo'lda. Boshqa to'sqinlik qila olmayapti. Apex Corona'ni qaranglar, hozir o'ldirib ham qo'yadi. Voy! Sal kech ushab qoldi, sal kech. Voy, bar o'ldirib yubordi. Gap bo'lishi mumkin emas, Go'chaga First Blood'ni oldi. Yo'q, CS keldi, urun yetmaydi. CS hozir o'zligini o'zlarini shov olishmasa bo'ldi. XK'da bo'ladi hozir. O, gapirish mumkin emas. Miracle. Tayyor killi maza qilib ketdilar. Gap bo'lishi mumkin. Zo'r. Kadis adekvat. To'g'ri. To'ppa to'g'ri. Jiganim rostdan adekvatni bo'lib. Men hurmat qilaman bunaqa odamlarni. Men aytaman u qanaqa o'ynasa ham, nima bo'lsa ham, TP olishadimi, boshqa bo'ladimi. Komandada ham katta gap bor. Go'cha qiz bolami? Bilmayman. Bilmayman to'g'risi Go'chani qiz bolami o'g'il bolami bilmadim. Da. Gap bo'lishi mumkin emas. Hozir Gabi, ya'ni Nova o'zini hisobiga Cherepaxa birinchi Cherepaxani olishdi. Xo'p. Pastda Apex turibdi Miracle'ga. Hozir free bo'ladimi yo'qmi? Miracle buni menimcha yaxshi tushunib turibdi. Ehtiyot bo'lib o'ynayapti. Da kripozi keladi-ku. Bemalol def qiladi-ku. O Azik Apex sakramoqchi. Yo, sakrash. Admin qo'yordi. Navariyadan uje Navari keldi. Navari haqida ham info bor Aza haqida. Go'cha shu yerda turibdilar. Orsted bilan Fanishit nima bo'yapti? Da. Chong bilan Terizlarni jangi har doim bo'ladi. Boru teng bo'lib oxirgi mana shu sezonda juda ham ko'p. Terizlarni Chong'i sraz olishyapti. Apex yaxshigina uruni. Da Lui'dan juda ham katta urona Digi'dan ulti hozir kerak ne olib ketishadimi? Olib ketish kerak. Da Vahobov minus. Vahobov minus. İkki tane minus. Nova juda ham yaxshi oyunu boshlashdi. Boshini o'zidan past 2K perifarm. Da. CS ga urona qarang, uronani kattaligini. CS hozir nima? Tushunmadim. Mana qiga yig'otdilarmi? Tank yig'imayotgan ekanlar. CS siz aytadinda Lancelot'da. Uronaga yig'otdilar. Ko'ramiz qanchalik o'zini oqlab beradi Uronaga raqib qilish. Brat, nechinchi yilsiz? Ancha yilman, Zafar Hasanov. Hop. Siseyte. Noto'g'ri qo'yman. Siesta-ku? Siseyte emas-u, Siesta. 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 Ses yok yani orası da. Hop. Da çok Orsted'den. Yok. Yok geç olma. Da Riv. Yakşık. Uz olup kalışı mümkün de bari olup kaldı. Killing spree. Ya bu mümkün demez. Killing spree. Goçanı hesabı gel. İki de yani Goçada cüneyim kodda farmıcı. Cüneyim yakşı. Uçka. Impact niye oyunu attılar? Apex'ten biri yok bari hop gitti Gabi Smite kılıç ki üspet kıldı Sal vokli rota kregende belkim Apex Lancelot Benimki Smite kolardı
Çerepahanı. Nova imba. Da, manam doğrusunu etmem. Nova ge balet koma. Nova ge. Miracle ge. Goçan ge. Gabi ge. Azik ge. Fanişit ge. Koramız. Lekin şu şançımızdan oklasa. Boldu. Bu iyi azıktan ulta kette lekin ultasız kıyım oladı. Hazır Apex'i ultası hem var. Uuu yaman şoval işte. Daha var ultanı verdi. Kıyım oladı hazır CS'te. Daha bot minus 5 yaşı attı. Hazır Apex'i hem hop kette tadı. Daha bot bana easy. Ne easy hop kette şu attı. 7-0. Etkenimde Lancelot 2700 farım kıyım. Double kill oje. Keri ya minus. Farımı kovgunum çocuğu öldür koşu at. Torum 200. Ot maç ne kabul adı. Ot bana ta utlamam ne kabul adı. Gel borç mümkün emez. Pratinik bana no regret ki endi hakiki pratinik geldi. Ot. Ben etuamanı başladı grup baskıçları da oyun ligisini körgen idim. Doğrusu pratinik üstüde cüdeyem kattu kulüp teşeşken idi endi. O ligisinin üstünden Nova kuruşu başladı. Şimdi bunu Nova yem fazla tanıtlı kılıçtı. Ahır geçen uşap duruşsa bu oldu. Pakrasati bu. Assalamu alaikum sringon. Rahmat Astrof FF. Tuzun mu söz o değil. Çarçam yapsın mı? Kim yapımda koşuladı? Bana ben bana başına streamde otur geldi. Bu ise no regret'te oyunlarını korgan bu ise. Pratiyonikle bana mülakatını eşken bu ise. Kim fikrimde koşuladı? Fazla Nova ile no regret'ke ceza mı? Yok ki bu şunaka böyle şikere mi? Yo iş bilan sal kechiroq qilishni iloji bormi? Yo iloji o'zi bor lekin to'g'risini aytaman. Mani bu asosiy ishim emas. To'g'risi oila bola chaqa deganday do'kon ishchilar shogirdlar bor. Ular bilan ishga ham borishim kerak. Ertalab oxirli turib ketaman. Kechqurun kelib yana 12 birgacha stream qilish qiyin bo'ldi o'zi. Da, vot CS CS da vot aytaman-u. Nimaga bilmayman. Xo'sh ko'ramiz, balki tankga kiyayotgandirlar. Hop. Da Çerepahanı hoca na easy Nova komandası gene atıp kıladı çünkü ulanı lesnigi yok yani siyasta ulganla Loi ulta bilan hop ketdi çonga çong ultası bo'lishi kerak. Da agar çong ultası bo'lmasa ham pushka o'ynab yorishadi. Nova kuchli yok kerak nabar ya da. Tant Nova uchun faqat da vot seriozni da. Oy Azamcan ne gel keldiniz mi? Draft imbe zor. Da drafttan imbe. Oy boy boy bana bana rift kötü hoca. Killing spree. Az ayam minus. Az apex'i. Tank kuruşlu gitsin akarın. Tank ki. Çoğun koç böyle. Çoğun koç adı böyle. Vot vot. Tam utlu yani. Kötü attı. Gabi'yle de. Oy no. Ulanı. Böyle getirken keser. Solo baş ya. Ahabif numar 1. Da fakat butta numar 1 emas lekin hozir men numar 1ligini ko'rmayapman. Balkim boshqa komandalar bilan bundan easyroq komandalar bilan o'ynaganda yoki nima desa bo'ladi, o'zini komandasini ichida numar 1 bo'lishi mumkin, lekin bu yerda numar 1 emas. Chunki ko'rayotganingizda butta o'zi shot ham gapiryapti 28 mingga 20 ming. Birinci oyunu kurmayı kovma ikinci oyun komandanım. Da yoksa 10'da başlamamız okey. Bugün fakat 9'da başlandı. Astrof FF top. Bugün oza nimetse böyle 9'da başlandı. Koyun yani her konu 10'da bu atıydı oza stream. Bu hafta polmuyor. 0 11. Why so serious? Nege hiç kere bu? Nege? Nege? Da belki yutar. Lekin bu ne koyun bana YouTube'u miydi? Doğrusu yani Nova'la cüden küçülü. Bu da hazır küçülü yıkılı şu attı. O da Apex, işte Digino. Şişini mi kılamıyor tankam? Da. İttatken de hazır Orsu etkiri attı. Maşıvır evlanı ne mi poyluysa da? Hop. Maşıvır evlanı. Yakşı bana çok hareket attı. Lekin kanakası gibi böyle. Maşıvır evlanı. Maşıvır evlanı. Maşıvır evlanı ne mi poyluysa da? Hazır. Uzun fight mı maşıvır? Qani normal fight. Вот qani normal fight. Bu как эпический xato yu bular hozir.
Kim birinchi kirib otdi, xo'p mana ko'ryapmiz. Apex kirib otdi, sakrab, xo'p, kiki digi ulta bosib otdi. Apex bitta heroyga ulta berib otdi. Keyin Apex o'lishiga cho'n kirib ketdi oltisi bilan. Oltisi bilan cho'n kirib ketdi, xo'p, bitta amallab zo'rg'a o'ldirishga harakat qildi, shunda ham o'lmay qoldi digi. O'lganidan keyin bu yoqda CS:da qolib ketyapti. Normalmi shu? Da вот F1-ga razgovor yo'q. Aytaman, o'z timni o'zi ham adekvatni tim birinchidan, ikkinchidan yutishga haqqi bor. Ularni urveni juda ham baland. Вот, вот, mana ko'rasizlar, bu komandani bo'y bo'lmayapti-da. Bu yerda hozir Lesniki o'zi vashi bu yo'q bo'lmayapti. Bu yerda draftda ham noto'g'ri bo'ldi. I hozir komandani bo'yi ham juda ham noto'g'ri tuzishyapti. Yoki bir-birlisi bilan umuman gaplashmayaptimikan. Balki no regret bilmadim. O'sha aytganimda bu no regretga birinchi o'yinlaridek boshqa o'zidan kuchsiz komandalarni ustidan kulishi jazosi bo'lsa kerak, tag'im bilmadim. Bu taqdir hazili bo'lsa kerak no regretga nisbatan. Nima demadinglar? Aytaman, men bilan boshdan stream ko'rayotganlarga boshdan podpishchilik qilib o'sha boshli grupa WhatsApp'da ham o'ylarni ko'rayotganlar, bu hozir gapirayotgan gapimni yaxshi tushungan bo'lardi. Lobbidagi gaplar, aytganimdek, taundlar, o'sha kulishlar hammasini tushunishgan bo'lardi. Taqdir hazili bo'lyapti menimcha. Da, Loi ketyapti, xatga, da. Lancelot, oy, Lancelot tepaga ulta beryapti. Da, olib ketmoqchi o'zi bilan menimcha, yo'q, faqat Gabin o'zi borsa kerak. Qiyin, T2 tower amidan oz yechildi. Oy, ay, ay, Miracle urun. Bari olib ketdi. Bari olib ketdi Miracle. Juda ham Apex qaranglar. Tank juda ham tez bo'ldi. Juda juda tez. Push Gabi oxirga cho'n kiryapti. Azani qiynayapti. Qolgan hech kim hech nima qilolmayapti. Vahobov ham Orsted'dan da kirib, uy, hozir o'lib qolishi mumkin. Da, Vahobov minus yana. Orset 3 qoldi. Olish kerak, Nova kuchli. Nova o'zi faqat birga yuradi. Novada 3ta meta, pick, da Apex solo, Lens kerakmas edi. Da, Lancelot mana Tauntla ketyapti. Uy, bu o'yinni to'shni qo'yaman. Bu o'yinni YouTube kanalimga full joylab qo'yaman. Voy! Hozir o'zini o'ldirib qo'yishadi. Da, bo'ldi, hozir anaqasi qolmadi. Minus. Minus CS'da. Da, bar minus. Cho'n kiryapti mana digin ultasiga. Yo'q, cho'nga ham joni kam bo'lib chiqib ketyapti. Ba, cho'nga ham o'zi o'ldirib yuborishligi mumkin. Da, cho'nga ham minus. Double kill Miracle'dan. Ga bo'lishi mumkin emas Miracle'la o'yiniga bitta like. Azik mana digin olib juda ham to'g'ri qilishdi. Hozir Azik agar Selena'ni olganda men Azikni hechit qilardim, misol uchun. Bu Selena digi turganda Selena'ni teng bo'lib bu pikka qarshi deb gapirgan bo'lardim, tag'in bilmadim. O Selena'ni olib umid qo'yishligisi mumkin edi, easy. O Miracle o'sha oldi, digidan 6 da, bu Tron o'ynayapti. Bo'ldi, GG. GG. Miracle top da. Teriza mani ukam bo'lsa kerak. Kadiz, nimaga? Otsi saqizni gaplashtiruvdik-a, Kadiz. Da. 100% asab ketyapti. Bularni taktikasi shunaqa. Novani bu boshidan hech tanimaydiganga o'xshaydi. Taniyman deb turib tanimaydi. O'ylarini ko'rishmagan. Polni taunt qiladi. Boshidan mana shu Nova o'ynasa har doim problem bo'ladi o'yin oxirida. Ne taunt qotdi deyshadi. Et o'ziga deymiz. Ne taunt qotdi? Mumkin emasmi deydi. Sirazim go'cha mumkin emasmi deydi. Bilmayman, siz mumkin deydi. Shunaqa xato. Vendetta yaxshi o'ynardi menimcha, da. Carlis Lunatic. Bu taunt toksiklikda. Da, tag'im bilmadim. Yoki keyingi turnirda zapret qilamiz taunt qilish. Yoki ko'rsatmasdan taunt qilishsin yoki, to'g'rimi? Misol, ular ko'rmaydi-ku, misol uchun. Bamiyoda qilishsa yoki betda qilishsa o'zlari. Ko'rsatib taunt qursa, ana-ana, sesi. Ana, bular ham taunt qilish boshladi. Voy, voy, voy. Yo, hozircha jahlga berilmoq to'g'ri o'ynab qo'yishligisi mumkin. No regret jahlga umuman berilishi kerak emas.
To'g'risi, ruhiy bosim tepada, ruhiy bosim qiladi, nobel shunaqa qiladi, asabiylashtiradi, xato qilishga majbur qiladi. Mana shu taunti bilan ham o'zi qanchadir miqdorida g'alaba qozonadi. To'g'risi-da? Bularni taktikasi shunaqa, psixologik atakada. Bir midda o'ynaymiz. Da, hop. Ko'ramiz endi. To'rtta giroy. Voy, Ryzenni qiynashmoqchi. Ryzen qochib ketadimi? Da, qochib ketish kerak. Bu yerda o'lish hozir xato juda ham. Da, tepada bo'lsa, Benedetta'ni hozir. Yo'q, Akateriza. Fanishit. Qiyin bo'ladi. Apex keldi, CS'da keldi. Kontrol bo'lmay qoldi. Minotaur'dan kontrol hozir. Yo'q. Sishkani bosildi. Ikkita giroy ham Sishkani bosdi. Da, qiyin. Hozir Ryzen'ga ancha o'rin berib qo'yishdi. Go'cha. Lekin Cho'lpaqani hozir Vahobov bilan Orsted, ya'ni Noregret komandasi urushi boshlashdi. Da, bo'l olishdi. Birinchi Cho'lpaqa Noregret komandasiga nasib qildi. Akaydan urona kotta, juda Akaydan ulta hozir tiqib qo'ydi. Gap bo'lishi mumkin emas Vahobov. Da, ikkinchi kilam bor hozir. Fanishit tush olish oldimi? Yo'q. Qiyin bo'ladi Fanishit ketib olish, lekin ikkita kill uja Noregret komandasiga nasib qildi. Taunt nima u? Da, teleportni bosish o'shani taunt deydi. Hop. Da, hozir u zotani ham ichib qo'yibdi. Miracle'da farm yaxshi degani 250 simga ko'p degani, da? 1800 simga 1470 so'm yaxshi. Miracle'da farm zo'r. Hop. Ko'ramiz endi bu yog'iga nima bo'ladi. Taunt ligisiga, ya'ni Nova'ni taunt'lariga No Regret javob bera oladimi o'yin bilan? Qani oxirida buni bilamiz. Da. Teleport bosiladi-yu, TP'ni tirs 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 bosadi-yu o'shani. Da, ko'ramiz hozir Azik turibdi, lekin hozir komanda menimcha kelyapti. Apex shotda, CS shotda. Gabi, Gabi. Da, hozir Apex'i bilmaydi. Vahobov ham bo'l ko'rdi. Vahobov ko'rdi, info bordi, bor Gabi'da kitob bo'lishi haqida. Keyingi turning qachon? Bunisidan keyin xudo xolisi. Keyingi turnir bilmaganlarga bunisidan keyin o'tkazamiz. Registratsiya boshlang. Voy voy voy. Olib keta oladimi? Yo'q, o'zi olib qolishi mumkin. Ozgina, salgina qiyshayib qoldi ulta. Atak olib ketardi. Siestani. Panishit. Hop. Ko'ramiz, hozir Apex Ryzen'dan oldidan ketmayapti, Retail oldidan Rafael umuman uzoqlashmayapti. Da. Vahobov nomer 1. Da. Da. Oz ko'ramiz hozir. Hozircha yaxshi boshlashdi. Aka yaxshi. Mametdagi to'g'risi Vriva i ikkita geroy qamab qo'yish ultasi bilan juda ham go'zal chiqdi. O'shani hisobiga ikkita geroy o'ldirishdi Noregret komandasi. Bunda Vahobovni hissasi pashti 100% li. Voy, yorib qo'ydingiz aka. O'sha mashina ustiga registratsiya boshlasak, keyin o'tsangiz bo'ladi-da. Savolni yoryapsizlar, jigarlarim. Voy, Akaydan ulta, da Akay Cherepaxani olib ketdi. O'sha ikkinchi Cherepaxa bu. Voy, Terizdan naqd kimga ulta? Hozir ulta, gap bo'lishi mumkin emas. Minotaurdan juda ajoyib ulta bo'ldi. Beatrisdan ulta. Bitta geroy minus, ikkinchi geroy Apex 3 qoldi, lekin hozir Gabini joni juda ham kam. Gabini lekin qochqisi kelmayapti umuman. CS hozir juda ham katta o'rin berib qo'yishi mumkin. Fanishitdan biri bo'ldi. Fanishit turtasi yo'q manimcha. Yo'q, o'tib keta olmadi. Dahshat, dahshat. Hech kim olisha olmadi. Hech kim olisha olmadi bu safar Noregret. Lekin bitta geroy berib qo'yishdi. Da, balkim bo'lishi mumkin. Men tanimayman Vahobovni, to'g'risi. O'yinlarda ko'p qarshi chiqib qolaman, lekin o'zlarini tanimayman. Voy. Mana bu turnir tugaydi. Keyin registratsiyaga start beramiz. U 10 kun yoki 1 hafta ichida davom etadi. Uni men postlarda qo'yaman, YouTube'larda qo'yaman, streamlarimda aytaman, Instagram, TikTok'larga qo'yaman, Telegram kanallariga qo'shishni boshlaymiz. 5 ta odam bo'lib qo'shilib boraverasizlar. Vot. O, Gabiga ulta bo'ldi, lekin uruni umuman bo'lmadi. Hali Gabiga hech kim urmadi ham. Da. Bo'ldi, hozir aka orqaga qochdi. Bu yerda hozir Ryzenga juda ham aniq headshot bo'ldi Beatrisdan.
Da, bu Tantla başlamadı. Tower'ı hazır Miracle alışkı hareket kattı da op geçerdi böyle. Ama fani shit bose tepede spuiz kattı kriplani. Hazır push ki yani. Tepene yam hazır push kılışı ikisi mümkün. Akai ki kattı leke fani shit de tutuş juda yam kıyım boladı. Da, juda yam kıyım boladı. Tutuşki hareket tam kımasa gerek. Vakt kursatadı kımasını. Da, vakt kursatadı. Bunu bilip miydi? Hazır oyun tubdan uzgarı keçi mümkün. Doğrusu da hazır no regret agar yutsa bu Tauntle ketuvatdan o regretten. Hazır oyunda 3'se leken bu karma bo'ladi. Rosta gelsin karma bo'ladi. Da. Oyunda cezalaş gerek. Gapta sokup onadan kete bu torusu Uzbekistan'da barbosu gerek. Bu narsa kop. Narsa no toru. Adekvatnız var. 25-20 faizge teyin ne torusu. Ondan hem pasra abir kılladı. Asosalladi qo'poqib aytganda. Hop. Gabidan Orstedga bir bo'ldi, lekin uje mana 3-chi Cherepaxani ham Noregret oldi. Hozircha yaxshi. Farmda 1 kaga o'tib olishdi Noregret. Bu yaxshi. Hop, ko'ramiz endi team fightlarda u yog'i yaqqol namoyon bo'ladi. Iritil ham bor. Qo'rqadiganimiz Akaydan ulti bo'ladimi? Voy, Rafaeldan ulti yaxshi kontrol bo'ldi. Minotaurdan ulti bo'l. Akay xotirotdi, lekin Miracle Akay va Hobbi, ya'ni juda ham katta urun bilan voy, voy, tosh qilindi, faqat ulti tegmay qoldi. Gabi nima bo'ldi? Gabiga tushunmadim. Nega o'zini tekinga berib yubordi? Men buni tushunmay qoldim. Bemalol orqaga ketsa bo'lardi. Iritil. Hop. Zaki 5k ga 4700 da Iritil ham farmda bemalol Narmanni yetib otdi. Azgina farq to'g'risida. G'olibiga nima podarki? Uni men Aliyev, men anu Ariana deganlari biladi. Men yaxshi bilmayman. Fanatizman brat. Yagami Light rahmat. Tuzumiz Nemezida. Gap bo'lishi mumkin emas. Chotam bro. Va alaykum assalom. Nima gaplar? Charchamayapsizlarmi? Chotki, chotki. Ana sразу Nemezida. Da. Ya Gami Light nima gap? Tinchmisiz? Solaringiz yaxshimi? Adna Persman deyaptilar lekin. Ya Gami Light o'ziga paxta. Hop, ko'ramiz hozir Mid Tower qolgan. Mid Tower turibdi. Da Mid Tower iloji boshi noraga deb qilishga harakat qilishyapti. Lordga o'yin. Ko'ramiz 20 soniyadan keyin. Gabi Alkash debdilar. Ma'mur bo'lishi mumkin. Stalker bot deyishdi. Da bir birliksini polni maqtashyapti hozir chatdagilar. 59 odam yana bitta odam kirsa 60 ta bo'lar, rekord bo'lar ekan streamimizda. Ya bo'lish mumkin, juda ham ajoyib. Da Lord o'yin boshlanibdi. Nova hozir harakat qilsa kerak, lekin Akkaydan va Xobovdan ya'ni juda ham katta kontrol bo'ldi Lord oldida yutqazib qo'yishligisi ham mumkin. Hozir Bandetta bilan terizlab pastda to'rga to'r fight bo'ladi. Bo'lsa ham agar da Miracle'dan birinchi ulti ketdi, lekin ikkinchisi turibdi. Xo'p, Miracle'da zafga qaraymiz. Yo'q, Renekneveniya yo'q. Da, nu shunda ham baribir anchagina uron beradi. Farmi yaxshi chunki. Xo'p. Ahobi haqida info bor, Gabida. Qiyin hozir nima qilishni bilishmayapti, timlar. Sal balaroq qilamiz. Ko'ramiz hozir fightda full ko'rishimiz kerak. Gabidan biri boshlanyapti, Iritilga to'g'ridan-to'g'ri yo'q. Vahobovda qotishda hozir bu yerda hozir Akay joni kamay boryapti, hozir ulti berib qolma. U Cherizdan 2 kishi ulti. Hozir Gocha hozir minus bo'lishi mumkin. Da Gocha minus. Lekin Orstedda ham o'zini minus qorishdi. Gabiga juda ham katta urini. Iritildan Rafaeldan ulti, Bendetadan ulti. Gap bo'lishi mumkin emas. Hozir Bendet oxirigacha vurib qotdi 1-chi kill. 2-chi kill daji, 3-chi kill ham bo'ldi Bendetta. Fanishit. Nega? CS:ga bu nima edi hozir? Ne o'ldirilmadi? Ikkitasini o'ldirmoqchi. Triple Manyak Fanishit. Gap bo'lishi mumkin emas. Juda ham ajoyib brief. Juda ham mohirona o'yin biza ko'rdik hozir. Ya'ni fight to'g'riroq o'yin emas, hali o'yin tugamadi. Fightni mohirini ko'rdik. Mohiri besini ko'rdik desak ham bo'ladi. Hop. Zor. Hozir Lord turishi boshlanishdi. Nova komandasi
Ko'ramiz. Bu keyingi fightda bunaqa xato qilish kerak emas. No regret. Bu xato to'g'risi kechirilmaydi. Hozir Apex'dan juda ham zo'r ulti bo'ldi. Zo'r kontrolga beruvdi, lekin Bandetta juda ham ajoyib ulti bilan qotirib, juda ham katta uruni beruvdi komandalarga va Irithel o'ldirdi. Ketma-ket hammani qirib chiqdi. Fanishit. Juda ham ajoyib. Buni move qilamiz hali. Alo, no regret. Get the wise of series. Sabaga patchdi da Azamxon sabaga sal qoldi. Da ben gapirish mumkin emas Imbove. Sizlarga kechiroq bo'ladi. Mandagi taassurotlar voqliroq bo'ldi mana shu so'zlar o'qiyapti-yu. Bile lol yo. Menga xos kelyapti o'sha. Gapirish mumkin emas pastdan Beatrice tavri oldi. Hop. Ko'ramiz hozir Mitauri ham olishga harakat qilishadi. Hali Lord Tree Bendetta'dan ulti lekin hech kimga. Da, yaxshi. Hozir T3 lani bonus nima chiqib chiqishyapti. Lord chiqishiga hali 120 sekund bor. Hozirgina o'ldi. Voy voy voy. Navariyadan juda ham qotdi. Urona ketyapti. Qiyin ahvolda. Yana no regret o'zini o'zi qiyin ahvolga solib qo'ydi. Fightda to'g'risi chiroyli o'ynashingiz kerak. Voy, Gabina qara. Da. Taun, ketma-ket taun. Voy, bu the funny shit. Na. Qiya. Liq bergan XP. Finisini ham o'g'irlab qo'yishyapti. Hozir no regret komandasini F1 XP imba rahmat. Oy kaditsi uchirmaylar, ne uchiroz? Azamjon kaditsi uchirmay, nima bo'ldi? Uchirmay unaqa. Azamjon. Qo'ying orqaga. Nechatdan chiqaryapsiz ularni, voy? Hop. Omislan qarang, uning ham yoki uning ham qaysi to'g'ri? Hop, ko'ramiz o'yinga qaytamiz. Lord chiqdi, 2-chi levelga ega Lord. Da, hozir Lordda bemalol nov olishingiz mumkin, lekin Akai Vahobov kelyapti, kontrol ketdi. Baxi hozir oldinroq o'tib qoldi, lekin Vahobov qop ketishi mumkin, ehtiyot bo'lish kerak. Da, yo'q, Vahobov qop ketdi Lordga, gap bo'lish mumkin emas, no regretga bu vaziyatda Vahobov yaxshi o'ynadi. O'zini kuchiga ishonib, kontrol qilib bemalol Lordda snimat qilib ketdi. Gap bo'lishi mumkin. Yaxshi bo'ldi. Ha bo'ldi Azamjon imbi. Da, nimaga anaqa qildilar bilmayman, moderator. Biz shu yerda ban qo'ydilar Kadis stalker ham. Mana hozir chiqib ketishadi. Hop, tepada Vahobov turibdi, Lord ham ularga o'ynayapti. Hozir nova xato qilib qo'yishi mumkin, Terezadan ulti ikki kishiga. Gabino joni juda ham kam. Gabo shunkin emas, hozir Minotaur ulti yana ketdi, Fanishit boshladi o'zining ishini, lekin bu safar ehtiyot bo'lish kerak. Irithel hali voy jonlarni qaranglar, jonlarni ikkita gero joni juda ham kam. Beatrice ulti, lekin Gabi minus. Hozir Lordda def qilish kerak, iloji boricha Lordga o'ynashingiz kerak. Jimgina yeganini tan olardi. Da. Xo'p, da Mitaur yetishdi. Tepadan Tereza kirib kelyapti, pastga Akai tushyapti. Da, no regret uch tomondan push qilmoqchi, hammayoni push qilish kerak. Uje 15-chi daqiqa, pushsiz bo'lmaydi. Da, zborkalarni ham mana aytdinglar, uch raza ko'rsatyapman. 11200 farm Bendetta'da.
9600 Retail'da en katta farmla Korşuyla mümkün. Daha Benedetta cüdayım acayip oyunu attılar. Fani şiir. Gel buluş mümkün emez. Adıram zor ah Mehmet'te brief kıldılar. Fakat ihtiyat Retail yaman vurdu yani. Bu sefer Retail yaman vurdu. Asay kasas minal hak. Hop. Da perifarm uje katta emas, bir xil bo'lib qoldi. Pachti bo'lsa 2k. Nu normal 770 shot killer ko'p emas, chunki komandalar o'zi ehtiyotkor bo'lib o'ynashyapti. Vahob haqida info bor. Hozir Vahobov bitta o'zi haqligida ham info bormikan? Da Rafa keldi Apex shotda. Voy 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 Apex ham zapal bo'ldi. Xo'p, xo'p aytganda Lordga o'yin bo'ladi. Hozir 20 sekund qoldi Lord chiqishiga. Hani böyle da goça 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 da farm yok. Mag no da kısava da kopra iken goça fakat geri uygu oyunu at. Seriyorsun goça fakat geri uygu oyunu at. Yani. Esselamu aleyküm Rexagon ama gel çerçeve yapsalamı tuzun mısıla. Ha bana Lord çıktı. Lord hali ikkinchi urvinda 18-3 uchinchi urvin bo'lgan bo'lardi. Hozir no regret boshladi. Gabi hali uzoqda. Nimaga Gabi uzoqga ketib qoldi? Kagda Lord chiqishiga yaqin Vendetta'dan ulta bo'ldi. Lekin joni juda ham kam Vendetta qochishga majbur. Akay kontrol qildi. Sabi Lordni olib qo'ydi. Bo'ldi Lord no regretda o'ynaydi. Hozir gachani ham juda ham katta urovni ketyapti. Gabi o'lib ketadimi? Yo'q, hozir gapirish mumkin emas. Fani shit. Juda ham yaxshi brief qildi, lekin akaya 5 mercasi bor edi, fanishitda ham hozir 5 mercha bor. Da, 5 merchani ishlatmadi. Juda ham yaxshi o'tirib chiqib keldi. Sabr 1.5 ka fer farm. Savani farmi kamo vabshe. Da, endi hozir uje yetib olishadi. 9 ka bo'libdi, savani farmi, Terizani farmi juda ham ko'p. Terizani nimaga deb full farm uje. Full farm Terizadan ulti 2 kishiga. Yo'q, da, urun bo'lmadi. Miracle qochib qoldi, lekin Lord kelyapti. Hozir maksimalni deb qilish kerak. Nova komandasi. Tog'odan chiroyli ulti kutib qolamiz. Da, Orsteddan hozir ulti bo'ldi, 2 kishiga bo'ldi. Yana kutamiz hozir ozgina. Bu menimcha Lordda bemalol def qilishligisi kerak. Da, da, def qilishyapti. Kripko o'ynashyapti, iloji boricha Lordni yaqinlashtirishmayapti. Da, bot vanishitdan ulti Lordga. Juda ham yaxshi. Hozir Gabi hozir qop ketmasa bo'ldi. Terizadan ulti Orset o'zi ham minus bo'lishi kerak. Da, Orset minus, lekin Gabi ham minus bo'lishi mumkin. Da, Gabi minus. Ksavier qo'yib yormadi, vabshe qo'yib yormadi. Shoshildi. Nu, bo'lishi mumkin. Nu, bitta hozir azmen qilishdi Orsetga, Gabi. Yaxshi. Da, amallab def qilib olishdi Nova. Tower ham berishmadi. Bu juda ham yaxshi bo'ldi Nova uchun. Benya solo. Fanishi juda ham etdi. Ajoyib o'yin o'tdilar. Gap bo'lishi mumkin emas. 7 mana 6 ta kill, bitta poddeshki, o'zi obshiy 8 ta heroy o'ldirilgan. Shuni 7 tasida 90% qatnashgan bo'ladilar deyshanda. 90% qatnashganlar. Xo'p. Da, Fanishi. Bala shotdi. Voy, Apex kibri bo'ldi. Hozir Ryzen quyilyapti. Da, qochish kerak, qochish kerak, qochish kerak. Voy, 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 voy. Ryzen oxirigacha ketgan komanda yo'q. Finish itdi komandasi yo'q. Vahobov jonini qaraydi. Killing spree uje. Ryzenda killing spree to'g'ri bir shotda o'ynayapti. Juda ajoyib. Ryzenda uje full zak, finish it hali oxirga zakfi. Da, menimcha boshqa narsa olyaptilar, zakfalishtiryaptilar. Xavier Sakuta Benito Ben MVP. Da, hamma Benya maqtayapti. Gap bo'lishi mumkin emas da. Nu hozir yomon bo'ldi, lekin komanda chota teparoqda edi, ulgurib kelisha olmadi Benyani oldiga. Pomushga Ryzen quylab urib o'ldirib qo'ydi. Men brat. Xo'p.
Da Lord ki oynayışki hareket kılışı oldu. No regret. Hazı Nova komandası Lord ki barış adı mı? Yok yok mu? Da Cripple ki bir atıptı. Tepeden midden Cripple def kılı. Malumca leken Lord da fight kursa kere gabi hazı infoge hareket kılıştı. Da Apex Orsted hazı ulan onu Adzonis kılışki hareket kılıştı. Lord urulu attı. Minotaur nagli kırı bar attı böyle. Info bar hama komanda hakkıdır gabi yüce. Kısa bana oldu da Minotaur'dan ulti. Peki Minotaur. Oy akaydan ama ulti. Gabi hop ketti. Gabi hop ketti. Biz ana komanda Benya. Benya pas yürüptü. Hazır team fight bo'lmadi oxirgacha. Hozir Iritel oxirgacha qo'yildi. Da ikkala zanjir video qoldi. Yo'q, Miracle minus. Miracle minus Azika minus bo'lishi mumkin. Yo'q, spishka ishlatildi. Lekin Vanish it qaranglar. Vanish it ketib urib beringlar. Da Lord olindi, lekin Vanish it yo'q. Anaqa CS'da qaytdi Apex bilan. Da endi Lord def qilish kerak. Tower olishga uspech qildi, lekin Vanish it hozir yo'q, Ryzen yetib olarmikan? Yo'q, endi yetolmaydi. Endi yetolmaydi. Chunki Rafa ham uzoqda. Da. Maqtagan qiz. Alloh ke. Chacha maqtab yitiringlar, o'yindan keyin vaqt yitiringlar. Mana ko'p maqtab yubordim shakil Vanish itni. Da def qilish kerak, iloji boricha hozir Nova endi qiyin ahvolga tushib qoladi. Chunki tepadan Lord kelyapti. Lord uchinchi levelga ega, qiyinroq bo'ladi def qilish. Uni ustiga hozir mana Ksava, Orstedlar hammasi shotda fullovi bo'lib turishdi. Qiyin bo'ladi. Endi qiyin bo'ladi hozir Novaga. Nima qilishar ekan, ko'ramiz hozir. Yutib qo'ysa, obbo, taud. O, akaya qaratsin qilishini. Lekin creep yo'q, menga creeplar hammasini olardi. Da, bitti geri yoqotishda Orsted minus. Hozir 4 ga 5 qolishda Lord hali creeplar bilan ovora bo'lib qancha vaqt yoqotishdi lekin. Dahshat, da. Zor, zor. Juda ham ajoyib. Funny shit Apex ki yuguryapti. Yuguramiki oxirgacha onda. Voy! Apex bitus qop ketdi. Yo'q, kamandasi endi yetib kel. Tot bo'lish kerak. Voy, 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 voy. Apex o'ldirguncha Funny shit o'zi minus bo'ldi. Gap bo'lishi mumkin emas. Miracle hozir raketalarda def qilishga harakat qilyapti, griplarga o'ynashga. Da, hozir 6 lar ham ketsa kerak. Ko'ramiz qanaqa hozir chiroyli fight bo'ladi. Vahobovda ulti bor, lekin Miracle juda ham katta gronch ustid qildiryapti. Raketada tembuli. Da, def qilishdi Lordni. Qiyin, qiyin, kirib olish qiyin bo'ldi hozir. Nora kiritgan, mana Vahobov. Vahobov tauntla qovatdi. Da, pasavuram berishyapti, Iritel minus qildi. Ulta, voy voy voy, Miracle jonini qisava. Qisavani qaraylik, Miracle o'ynayapti. Vahobov Miracle ushi oldi. Voy, tron, tron. Gaga, gaga, no regret ga, gaga, ga bo'lish mumkin emas. Ikkinchi o'yinni no regret etdi. Nova. Butti oxirida, shuncha dominantlik qilib oxirida. Oxirida emas, daji o'rtadan bu yoqda. Gap bo'lishi mumkin emas. Vo, rekord turyapmiz. 68 tadan hozir 70 ta bo'lsa, yana rekord bo'ladi. Gap bo'lishi mumkin emas. Bu juda yomon chopishgan bo'lsa, Loka. Rechi, Valir olishdi. Ilkaga qarshi bu GG Valirga. Da. Yo, oxirgi pikka men hayron bo'lmadim. To'g'risi hayo bo'lsa-ki, tag'i bilmayman. Men bir nima deyishim qiyin. Lesparot hozir Nova yutadi. Da, o'sha narsani men ham hozir o'ylayapman. Azamat. Tag'i bilmadim. Balki qanchadir to'g'ri pik bo'lgandir Nova tarafidan. Ko'ramiz hozir endi o'yinni borishiga bog'liq. Lekin hozir ikkita mag poddeshka ham mag bo'ldi. Nima bo'lishini bilmaymiz. Valir sirozim van van oldida Iritel bitti o'zi. Ehtiyot bo'lishi kerak, bu haqida ma'lumot bormi yo'mi, asosan o'zi optga borardi. Nimasi bo'ladi? Badershkalar optga borishardi, ikkinchi level bo'lish uchun tezroq. Da, ko'k vafladan boshlashdi. Akay, akay, yo'q. Go'cha ko'rinib turibdi, Vahobov ko'rishyapti. Dezonga keldi Vahobov. Dezonda Bazon ketdi. No regret. Tarafiga achiz olsa kerak. U bilib bo'lmaydi, bilib bo'lmaydi. Orsted, funny shit. Oho, juda ham kuchli offlaner ikkalasi ham.
Da, hozir tez-tez review'lar bo'lishi kerak chunki Gabi Hayabusa'da oynayapti. Van Van'ga to'sh review bo'lishi kerak hozir. Da, Apex Shot'ta info bor, komandalar haqida Gabi'ni to'g'ri ultasi bor. Ko'ramiz hozir kimni kutyapti. Akay bu yerda Cherepaxani kutadi hozir. Vali Azik'ka kontrol qilyapti. Da, Van Van'ga hozir brief bo'larmikan? Gabi'dan. Da, Van Van'ga brief bo'lyapti. Van Van o'lishi kerak bu yerda. Oltisi yo'q bo'ldi. First blood'da Hayabusa'dan ko'rdik. Juda ham yaxshi, juda ham yaxshi. Nova uchun. Da, Cherepaxaga tezroq borish kerak. Hozir Gabi yo'q. Ko'k buff'ini olishga harakat qilmoqchi. Ko'k buff'i bo'lsa akaga, Cherepaxani bo'lsa akaga berib yuborishadi manimcha. Valer'dan juda ham ko'p kontrol bo'ladi. Teriza Chong jangi ultasi bor ikkalasida. Yo'q, Cherepaxani oldi, lekin ko'k buff'i Gabi o'zi olib qo'ydi. Aka ko'k buff'iga kelyapti. Uje qarasa sürpriz, ko'k buff yo'q. Da. Vahobov endi qayerga boradilar? Uni ko'k buff'iga borishadimi? Da, info bor hozir Apex Shot'ta turibdi. Da, uni ko'k buff'iga ketishyapti. Menimcha Van Van'ga o'yin berishmoqchi emas. Da, Van Van'ni farmdan qoldirishmoqchi iloji boricha. Gabi Shot'tan ketmayapti, o'zini qizil buff'ini ham Lesi ham farm qilmayapti. Da, ketdi. Bir boshlandi, ulti berildi. Lekin urini bo'lmadi, bir berilmadi chunki Gabi'dan, Gabi'nin o'zini joni kam. Olib ketisha olmadi, Go'cha ham olib keta olmadi. Hozir Apex'dan kontrol. Juda ham yaxshi kontrol bo'lyapti. Gucha yok yok minus bo'ldi. 1-1 shot. Ya bo'lishi mumkin emas. Xato bo'ldi. Hozir Gabini biri temi qoldi. Van Van'ga teganda balki joni kam qolardi. Nu biri tegan taqdirda ham qochib ketishi mumkin edi. Baribir Van Van yordam ozgina yetishmadi. Aka toshbaqa deb ayting. Ver olinglar toshbaqani. Da, bo'ldi. Toshbaqa desam g'alatiroq eshitilmasmikan? Chat agar toshbaqa bo'lsa plus yozinglar. Agar Cherepaxa bo'lsa minus yozinglar, qani chatdan so'raymiz hozir. Ko'p plus bo'lsa toshbaqa deymiz, ko'p minus bo'lsa Cherepaxa deymiz. Ketdi. Plus ketdi, nima deydi? Toshbaqaga plus, Cherepaxaga minus yozish kerak, davay. Hop. Da, Kaya pasni hozir. Kaya pasni vot ulta ketdi. Olib ketishadimi? Yo'q, qo'y kontrolni qaranglar, gap bo'lishi mumkin emas. Akaydan juda ham Cherez nima ko'rdi, juda ham kuchli kontrol bo'ldi. Gacha ham minus 2 ta minus yotdi o'zida, lekin hay bo'lsa qochishga uspet qildi. Kaya bilan hozir Alisani o'zi minus bo'ldi. Qiyin qiyin qochishlar paqa ikkinchisi minus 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 3 ta minus bo'ldi, 4 ta minus, 5 ta minus bo'ldi. Plus minus bo'ldi, 7 ta minus bo'ldi. 8, 9, 10. Plus minus yani 11. Yo, minus ko'payib ketdi degani. 4 ta 4 ta plus ma'murdan. Ma'mur, butun chatga qarshi chiqyapsiz. Yo, bitta plus bo'ldi. Justice'dan menimcha otlarni to'g'ri o'qigan bo'lsam. Da, oyalar hammasi minus bo'ldi. Gap bo'lishi mumkin emas. Cherepaxa deb davom ettiram. Cherepaxani olishdi hozir. Komandalar bir boshlandi. Akaydan ulti Alisa hozir oxirigacha turibdi. Lekin Akay joni juda ham kam. O, Gabi hozir Van Van'ga o'ynashga harakat qilishsa kerak yana. Van Van'ga o'yin berishmoqchi emas, iloji boricha farmlarni ko'ramiz. 2.5K Van Van'da farm, Terizda o 3K Kagurada. Voy. Razinni atak speedga ishlayaptilar, lekin Miracle'dan juda katta uruni bo'ldi. Kaya kelyapti, hozir kontrakt qilishi mumkin. Ritual 3700 gold farm liderlik qilib turibdi hozir Miracle. Gap bo'lishi mumkin emas. Hop, Ryzen. Da, Van Van agar farm olsa juda ham qiyin bo'ladi. Agar yana xato qilsa. Akay, Hayabusa xato qilmasa, lekin Van Van juda tez. Yolg'iz qolib ketsa ya'ni. Hop. Baribir Hayabusa ham Leto'vi geroy. Orsetga fight boshlandi. Olti berildi. Alisa ham keldi. Uy! Yaxshi Orset. Shishkan chotki ishlatishdi. Tepada bir ibotda Tower snimatch qilishyapti. Hali Mider bilan Lesnik Mid yurishdi. Da. Zato Tower hech ketishdi. No regret komandasi. Gap yo'q. Shunaqa. Da, shunaqa o'rgangandi, o'shaning uchun ham.
Men ham to'g'ri shunaqa o'rganganman. Yo'q, stack qilib oldi lekin. Banan o'zini ishlab oldi, ulta bo'ladimi? Ultaga bermayapti. Ryzen. Voy voy voy, aka ichiga tiqib oluvdi. Gapir shunkin emas, juda ham zo'r Vahobov. Aka ichiga tiqib olib banan zo'rmi? Zo'r, zo'r. Yaxshi pik qilishdi. Ko'ramiz hozir no regret ozgina oldinda bir kaperi farmda tower ham tepadan push qilingan. T1 snimach qilingan. De u no regret lesnik. Вот Кай, этот вот, такая, вот такая лесник. Да, панишит. Стак қилиб жон хил қилиптилар. Lekin ko'ramiz hozir serizlarda anti heal bor, unaqa heal chiqib tusha olmaydilar. Chongda ham anti heal bor, kela offlinerda anti heal bor. Voy voy voy, Gabi shunga nas Gabini juda chiroyli kontrol qilib o'ldirib yuborishdi. Zo'r, lesniki yo'q endi. Yetdimi o'sha Gabiga qiyin bo'ladi, qaya bo'lsa-da. Kontrol juda ko'p bo'ladi, kimidir o'ldirib yuborish juda ham qiyin bo'ladi. Xo'p. Ko'k vaqti ham olib ketishdi Vahobov. Gabi shunga nas juda ham zo'r harakat qilishdi hozir no regret. Novaga karma bo'lib qolmasin deb qo'rqoqman hozir. Bolla. Akay bless, da. Don't cry, akay bless. Da, MPL meta de bu. Filipinda meta. Ot, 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 ot. Boshlandi ana tauntlar no regretdan. Ishkaldan keyin no regret man sallaga duvatdi. Da, shunaqa, shunaqa. Mana sallaga deyapti. Rosa kasim nora kiradi. Qayerdan maska bosilgan. Oo, gapirish mumkin. Yomon olib kirib ketishdi. Apex olib kirib ketishdi. Poddershkasi qolishdi. Tesla lekin tanqid qilyapti. Farmlarga bitta yugurib chiqamiz yana. 6K farm. Hozir liderlik qilib turibdi Miracle. Irritable farm juda ham katta 5200 bilan. Ikkinchi o'rinda Van turibdi. Nu yo'q, Terizda turgan ekan. Zo'r, Orsted yaxshi farm qotdi o'zi bilib olsinlar, juda ham zo'r. O, Kaya u Terizdan ulti, gapirish mumkin emas, Irritable minus, Gacha ham minus, Gocha. Lekin bitta Razmen bitta bo'ldi. Van oxirigacha stacki bor hozir. Panishni top ketadimi, olib ketdi. Double kill. Van dan double kill. Orsted ko'rdinglarmi? Go'zal, go'zal flick ult bo'ldi. Juda ham zo'r. Irritable bitta deb o'lib ketdi. Shuncha farmi bilan bitta deb o'lib ketdi. Gabi, nima qilamiz? Lesnik yo'q, yo'q. Ozgina uron berdilar, lekin umumki aytganimdek, olib ketish qiyin bo'ladi, baribir qiyin bo'ladi. Da, farmdan qolib ketmasligiga iloji boricha harakat qilishyapti Nova komandasi. Team Nova. Zor. Hozir Lordga сразу no regret kelishdi. Ko'ramiz hozir Gabi olib keta oladimi Smite bilan? Yo'q, Akaydan kontrol. CS olib ketdi Lordni. Uy, juda ham tez. Van-vandan stack qilindi. Voy voy voy, triple kill bo'ldi. Ryzen o'zini ko'rsatyapti. Finish itam minus. Manyakni berishmadi lekin komanda. 5 ta minus, wipe out, no regret. Vot taunt'ga jazolayapti Novani. Kim o'ylabdi deysizlar chat. Push bo'yapti mid. Hozir 3 ta uram snimat bo'ladi o'tdi. Zo'r, zo'r. No regret, no regret. Vot mana mana shunaqa qilib swatlash kerak. Hozir yana xato qilishyapti. Terizdan ulti hosrong o'yin bo'lishi mumkin yoki lekin creeplar lordi ham joni kam. Da, overset minus qilishdi. Akay olib kirib ketishdi. Akay ham minus. Da, oxirigacha o'ynash harakat qotsiysa, voy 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 voy, hozir hali 3, hali 3, double kill. Voy, 3 ta minus, 3 ta novadan, 3 ta 3 lekin Valir shotda, Varman shotda, Zeus shotda. Akay bilan Alisani o'zi kripga o'ynashligisi kerak. Qaraydi, Ryzenni urishini Tron uryapti, Tron. Yo'q, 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 krip vaqtiga krip o'lib qoldi, lekin Alisi minus, hozir Azika minus bo'lish kerak. Good luck uje. Neudirjimi Kagura, Siesta 5-0, bir marta ham o'lmadi. Wipe out yana bir marta bo'ldi. Va Van o'ldi, bo'ldi. Shut down, gapirish mumkin emas. Van ham yechib ketishdi, lekin u qiyin ahvolga tushib qoldi. Novani ko'ryapsizlarmi? Endi kriplarni deb qilish kerak.
Judayan zor. Ana o'yinda jazolash kerak. O'yinda so'kmasdan, urushmasdan. Bo'ldi, xo'p, sen taunt qo'ssami? Mana senga. Qani yutchi mash tauntingga, agar yutqizib qo'ysang, konkretni go'shsan deyish kerak bo'ldi oxirida. To'g'risi yutqizding bo'ldi. 50, 100 ta, 1000 ta taunt qil, o'tirib olib, nu bar yutqizding-ku deyish kerak bo'ldi. Shunaqa-da. O'tayotganimda Gabi unaqa zo'r impact bera olmayapti, ko'r bitta de man qara joni yo'q o'sha Akaydan ulti bo'ldi, hozir oxirigacha boradi. Ultasini bera olmayapti. Yo'q, berdi, uspech qildi, lekin qochib keta olmasligi kerak bo'ldi. Yo, qochib keta olmaydi. Bo'ldi, Gabi minus. Aytganimda Xwork menimcha to'g'riroq pikida Gabiga. Terizdan 2 kishi ulti. Yo, qochib ketdi. Miracle hozir Orsetga juda ham katta urona beryapti. 6 yoqilgan. Yo, Orset o'lmadi, lekin yine Iridial minus bo'ldi. Van van. Van van o'lgan. Kripke oynaş gerek. Agura! Monster kill! Double kill! Da, GG. Benimki GG. Şu tortta adam yok. Kriple tuğla bir atıptı. Vay akay minus. Bu oldu. Ortet. Dev kılış alıydı mı? Yok. Yok. Terizle de ulti ket. Yok. No regret bu oyunda karma kıldı Nova'nın üstüne. Vay vay vay. Nema buldu. Vay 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 vay. Now cheap. Daha yapıldı. Vay. Kettik. Nima bo'ldi, bolalar? Teamfight qaranglar, teamfightni. Uro mana, siesta. Nima qildi Kagurada? Ryza nima qildi? Van-vanda. Gabi, Gabi bo'tta hozir draftda xato qilishdi-de. Mana aytayotganim mana Hayabusa chotda nito dedim-u. Xburgga og'irish kerakmidi, tag'in bilmadim-u. Da, qiyin, qiyin bo'ldi. Farm exp pasti bir xil. Da, MVP CS konkretni umuman 0 ta kill, 0 ta death, 0 ta death. Taunt sila, vo, chat, nima bo'ldi? Musor ki. Sohasini bersangiz o'ynaydi, bila, yo'q, voy, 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 mana, mana, mana. Nova minus qana TPL comeback passiv kut muzlab ketdi muxshu step